Payg'ambarimiz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning 7 ta otlari bo'lgan. Ularni nomlari bilan bilganlar. Parvarishlarga alohida e'tibor berganlar. Uyda ot boqayotgan akaxonlar, birodarlar, siz otingizga bergan har bir chelak suv, har bir hovuch yem, har bir bog'lam beda press bejiz emas. Boshqacha qilib aytganda, otning yegan ichganining og'irligicha siz savob olasiz. Bu gaplar shunchaki so'z emas. Payg'ambarimiz Muhammad sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Otning peshonasida qiyomatgacha yaxshilik bordir." Yana Anas roziyallohu anhu rivoyat qiladilar: Rasululloh alayhissalom otning peshonasida baraka bordir deganlar. Otni minish ham sunnat, otni boqish ham sunnat. Bu oddiy hayvon emas, bu baraka, bu mas'uliyat. Shuning uchun bugun ot minib yurgan odam faqat chavandoz emas, agar niyati to'g'ri bo'lsa, sunnatga amal qilayotgan inson hisoblanadi. Otga qattiq muomala qilma, u senga bor kuchini beradi. Otni kamsitma, u seni manzilga yetkazadi. Ot mol emas, omonat. Omonatingizni ehtiyot.